har darsda gapirilyapti, lekin yengil bo'lganligi sababli ozgina ozgina ma'lumot berib ketaman. Bu mahsulotimiz ester mahsuloti hisoblanadi. 48 ta olimni 25 yillik tajribalari asosida yaratilgan. Biz eng ko'p sevib iste'mol qiladigan mahsulotimiz Perfecto Lux va Vitalita Lux. Eng birinchi har doim shu mahsulotlardan boshlaymiz. Perfecto Lux tozalovchi, Vitalita Lux to'ldiruvchi. Mahsulotlarimizni organizmda qilib beradigan ishi birinchi o'rinda organizmni tozalash va yetishmagan elementlar bilan to'ldirish va organizm qachonki yaxshi tozalanganda va o'ziga kerakli bo'lgan makro mikro elementlarni qabul qilganda tiklanish boshlanadi. Demak, bu mahsulotimiz organizmda tozalanish, to'ldirish va tiklanish uch xil vazifani bajaradi. Bu mahsulotlarimiz tarkibida 189 xil giyohlar bor. Olimlarimiz 1000'den ortiq giyohlarni tekshirib, tarkibida 189 xil giyoh inson uchun foydali deb topgan. Buni tarkibida 189 xilda ichiga kirib ketadigan asalari suti bor, anor sharbati bor, jenshin bor to'rt xil. Bundan tashqari 88 xil ksantom bor, 250 xil makro mikro elementlar bor. Shu bilan birgalikda 250 xil makro mikro elementlar bor. Yana eng bu mahsulotimizni butun dunyoga tanitgan element kainzim kudist bor. Bu nanobalzamlarimizda kainzim kudistlar 0,015 miligram 0,015 miligramni tashkil etadi. Bundan keyingi mahsulotimiz haqida gapirmoqchiman. U birinchi yaratilgan rus olimlarining birinchi kashfiyoti Pavel Pshirsky tomonidan yaratilgan Kainzim Kudist bor mahsulot, ya'ni o'z nomiga qo'yilgan Pavel Pshirskini. Pavlov spreyi hozir yonimda yo'q, lekin eng asosiy o'sha mahsulot hozir yonimda yo'q, lekin Pavlov spreyi haqida gapirib o'tib ketaman. Bu mahsulotimiz eng birinchi yaratilgan inson organizmini yoshartirish bo'yicha hozirgi kunda dunyoda tengi yo'q mahsulot hisoblanadi. Bu mahsulotimiz tarkibida kainzim kudestlar 5 milligramni tashkil etadi. Mana bu nano balzamlarimizda kainzim kudestlar 0,015 milligram bo'lsa, Pavlov spreyida 5 miligram, ya'ni Pavlov spreyimiz 40 barobar kuchli. O'shaning uchun Pavlov spreyini ko'proq surunkali kasalliklarda ishlatamiz. Qachonki surunkali kasalliklar ko'proq, epilepsiya kasalliklarida, saxrami diabetlarda, poliartrit, revmatoidni artrit, surunkali kasalliklarda ko'proq ishlatamiz, mana shunga o'xshagan. Shu bilan birgalikda keyingi mahsulotimiz Smart Lucus. Bu pandemiya sharoitiga asoslanib chiqarildi, xalqimizga ko'proq olishga qulay bo'lishi uchun. Bu mahsulotimiz tarkibida tozalovchi va tiklovchi bittaga solingan. Bu mahsulotimiz asosan nerv sistemasi bilan yaxshi ishlaydi, nerv faoliyatini yaxshilaydi, tinchlantiradi. O'zim ko'proq shu mahsulotda ichib yuribman. Endokrin kasalliklarda, shu bilan birgalikda urologik va ginekologik kasalliklarda judayam yaxshi natija beradi. Erkaklarda potensiyani ko'tarsa, ayollarda follikulalarni yorilishiga yaxshi natijalar berib kelmoqda. Bundan tashqari immunolyuks mahsulotimiz bor. Asosan onkologik kasalliklarda ishlatamiz.
Lekin bunu faqat onkologik kasalliklarda emas, surunkali kasalliklarda ham ishlatish mumkin. Ko'proq gepatit B, gepatit C, shu bilan birgalikda VIH, onkologiya kasalliklarida ishlatamiz. Bu mahsulotimiz bemalol ximioterapiyaning o'rnini bosadi. Rak hujayralarini bloklaydi. Tarkibida 210 xil giyohlardan tashkil topgan. Bunu tarkibida ham 88 xil ksanton bor. Mana shu mahsulotlarimiz tarkibidagi ksantonga to'xtalib o'tadigan bo'lsam, ksantonlarimiz rak hujayralarini bloklaydi, o'sishini to'xtatadi. Shuning uchun bizning mahsulotlarimiz hozirgi kunda butun dunyo bo'ylab judayam tengi yo'q mahsulot hisoblanyapti. Bunda hozirgi paytda hech qaysi kompaniyani mahsulotlari tarkibida bunchalik 88 xil ksanton yo'q va shu bilan birgalikda kainzim kudeist yo'q. O'zi kainzim kudeistimiz Amerikada kashf etilgan, lekin Yaponiyada ishlab chiqarilgan yog' eruvchisini. Ko'p hollarda kapsula holida ham ishlab chiqariladi hozirgi paytda. Lekin bizning mahsulotimiz ulardan farqli ravishda suvda erib chiqib yaratilgan. O'shaning uchun mahsulotlarimiz natijalari suv bilan ishlaganligi sababli hujayralarga tez yetib boradi va natijalar yaxshi. Keyin yana bitta narsa, ko'p insonlar beradigan savollariga javob bermoqchiman. Qanday qilib bitta mahsulot hamma kasalliklarga shifo bo'lishi mumkin degan savollarni ko'p berishadi ko'pchilik insonlar. Chunki bizning mahsulotlarimiz hujayra bilan ishlaydi. Hujayra doirasida tozalab tiklaydi. Inson organizmi o'zi 500 trillion hujayralardan iborat. Demak, bizning butun a'zo tanamiz hujayralardan iborat bo'lganligi sababli ichkanimizda hamma joyimizga birdan ta'sir etadi. Ya'ni o'pkamiz ham, jigarimiz ham, buyragimiz ham, vaholanki turish turmushimiz hamma joyimiz hujayralardan iborat. Shu sababli buni ichilganda hamma a'zomizga birdaniga yetib borganligi sababli bizni o'zi kasallikni topib, kerakli joylariga ta'sir etib, davolashni boshlaydi. Bundan tashqari zumnogellarimiz bor. Zumnogellarimiz ham juda ham ajoyib. Stomatit, parodontit, gaymorit. Bundan tashqari oshqozon kasalliklarida, gemoroy kasalliklarida bu anaqalar gellarimizga gap yo'q. O'zim eng sevib ishlatadigan anaqam har doim ishlataman. Bu gellarni bu gemoroylarda juda yam ko'p natijalar, zo'r natijalar olyapman. Bu mahsulotimizni hattoki tashqi sohalarimizga kim? Gellarimizni tashqi va ichki sohalarga qo'llasa ham bo'ladi. Endi mahsulotlar haqida qisman gapirdim. Endi mana shu mahsulotlar orqali 3 yildan buyon ishlab kelyapman. 20 yildan 2020 yil yanvar oyida mana shu kompaniyaning mahsulotini o'zim iste'mol qilib ko'rgan bo'lsam, o'shandan yaxshi natijalar olganligim sababli boshqalarga ham tavsiya etib 3 yildan buyon juda ham ko'p natijalar olganman bemorlarimda. Hozirgi paytda epilepsiya kasalligidan, yana fibrozная kistozная mastopatiya, bundan tashqari yana sahrli diabet, davleniya, miyoma kasalliklaridan, vaholanki barcha kasalliklardan natijalar olganman juda ham ko'p. Endi mana shu balzamlarimizni ichib juda ham yaxshi natijalar olgan hamkorlarimizga so'z navbatini beramiz. Ular ham o'z natijalari bilan bo'lishsa. Marhamat, Gulbahor opa, o'zingizni natijalaringiz bilan tanishib